Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sardor Chorva kanali obunachilari, akalar. Hozirda biz Namangan viloyati Bekobod ot mol bozoridamiz, akalar. Hozirda otlar zo'rlari kelgan, qo'ldan kelgancha video съёмка qilib boramiz. Kanalni rivoji uchun bitta bitta layklarni bosib qo'yinglar, bo'lmasa boshladik. Mana shu ovqatimiz 21 million bo'libdi. Aka, oldingizmi buni? Qancha bo'ldi? 21 million. Men bo'pti, olib ketin. Necha yosh, aka, bu? O'tir, necha yosh mana shu? Necha yosh bu? Necha yosh, aka? 10 yosh atrofida. 10 yosh. Aka, qancha deyapsiz otni? 22 ham bor. 22. Qaydiki ot, aka? Chiqaron. Qo'rg'onniki. Nomer qo'yib qo'yasizmi? Ha. Uloq chopadimi? Endi tarbiyalasa bo'ladi. Tarbiyasi. Uyda yurgan aka. Ha, nomerni aytingchi. 94lik. 94 766 766 77 77 17. 17. Mana, hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi, bularni ham olamiz. Bu ham sizdanmi? Necha yosh buni yoshi? Uloq chopadimi yo bu ham qazig'ami bu? To'ymi hali? Yo'q. 8 yashar, 9 yashar deyishyapti. 8 yashar, 9 yashar. Narxini qancha deyapsiz? 22 ham bor. 27. 22 ham bor. Hurmatli obunachilar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Bo'yi necha chiqadi? 70 65 da. 70 65. Hurmatli obunachilar, mana ot serob bo'yda. Kelaverasizlar. Namangan shahar Bekobodda hafta kunlarimiz shanba kuni bo'ladi. 22 noyabr, hurmatli obunachilar. Va jiyan, ot sotiladimi? Qancha deyapsiz? 4000. Uloq chopadimi? Yoshi necha yosh? 7 yashar. Buni yoshi qanaqa? 6 yosh ekan, hurmatli obunachilar, mana. Nomer qo'yib qo'yamizmi qiziqqanlarga? 93 600 necha? 57 53. Necha yosh ekan sizniki? 6 yosh ekan, hurmatli obunachilar. Uloq chopadimi, aka? Uloq chopadimi? Qancha deyapsiz? Voy jonivor. Qancha? Nomer qo'yib qo'yamizmi, aka? Nomerni aytingchi. 94 94 291 291 23 23 00. Hurmatli obunachilar, mana ma'qul kelsa rosa o'ynoqlab turibdi. Bu otlar Bokuda otlar shekilli. Sizlardanmi nima? Hurmatli obunachilar, mana otlar. Necha yosh, aka? Qiziqqanlarga ta. Kimdan, sizdanmi? 6 yosh. Uloq chopadimi? Ha, bo'ldi. Olma deyishyapti, hurmatli obunachilar. Loqqa tushgan bir loqqa. Aka, katta otni oldim, yana otni. Bo'ldi, aka, hozir olamiz. Mana. Otlar juda ko'p, hurmatli obunachilar. Kimga ma'qul kelsa kelaverasizlar. Boqqani, qazig'i, hamma uy birdan bor. Gaplashmabmiz-da. Voy, Hoji aka go'shaningiz qo'ying voy. Qiynaydi voy. To'xtang. Hoji aka, o'z ishingiz qarang voy. Bu bugun gaplashsa bo'ldi. Aka, ot necha yosh? Qancha deyapsiz aka narxini? Ha, otam shoshib yuradi. 22. Hurmatli obunachilar, mana 22 million. Bo'ylari 1.60 chiqadi. Uy bir ko'p, qaysi biri yoqsa kelaverasizlar. Agar 200 dan bo'lganda Sizga bo'lgan ko'rib olavering, boshini, orqasini, men telefonimga yozib. Boshqaga bir hafta, senga bir oy. Ayg'iriga, kartobga talatib ishlatib qo'ymaysan. Mashinaga chiroyli yuklab shabadalarni olib ketmaysan. Qancha deyapsiz tovar? Sotili 13 600. 13 million 600. Yetalashimda eviga. Sotilib turibdi obunachilar. 13 million 600. Yoshi necha yosh buni? Endi bilamiz-da. Tog'a, yoshi necha yosh yoshi? 1 yosh. Setora. Men bildim olmayan setora emas. Baraka deyapti. Qancha deyapsiz tog'a? Uchovi bo'lyaptimi? Qancha bu kattasi ham? 16. Yoshi necha yosh? Voy hali. Toymi? Tamam. Sardor chorva kanali aka. Uchovi ham sizdanmi tog'a? Qiziqqanlar nomer qo'yib qo'yamizmi? Ayting nomerni. Internetga sotasizda, ijtimoiy tarmoqda. Ha, bo'ldi tog'a. Sotildimi ekan? Qancha ketdi? 15 million. 15 million 100 ga, hurmatli obunachilar. Shep, qo'chqorlar qancha oldi? 12 million 600. 12 million 600. Shep, sizniki qancha oldi? Hurmatli obunachilar, savdo yo'q. Tog'a, qancha bo'ldi o'yla? Sotilmadi. Qanchadan? 32dan. 32dan. Bo'g'oz. Baraka topdi. Yemedi, ichmadi desangiz Qaysi savdo bo'lyapti? aka. Qaysi savdo bo'lyapti? Qancha beryapti? 41 ga. 40, biriga hurmatli obunachi. Tog'a, shved qancha deyapsiz? 35 million. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz 2 oylik. 2 oylik 35 million. Hurmatli obunachilar, bo'ylari bir 35-40. Nomer qo'yib qo'yasizmi aka? Ayting nomerni. 94lik. 94lik. 209 209 64 64 nechi? 72. 72. Nechinchi qoringa bo'g'oz bu aytgancha? 4 qorin. 4 qorin. 10 litr suti bor. 10 litr sut bor ekan, hurmatli obunachilar. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bo'ldi? 6,5. Satildimi har? Sotildimi? Qancha bo'ldi aka? Sotmadimi? O'g'lim chaqirdi. Nomer. Savdo hali ham bitmadimi tog'a? Bergisi kelmaydi bozorga, yana ozgina berasan deb turibdi. Qanchaga bu? Aka, qo'chqor qancha deyapsiz? 15 million ekan. 15 million. Nomer qo'yib qo'yamizmi qiziqqanlarga? Ayting. Qo'ymaysanmi? Hurmatli obunachilar, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Shu bilan video syomkamiz yakunlandi. Bozorda savdo yo'q.